Qayerga ketyapsizlar? Kvartira topgan. Aka, uy joy bo'lib beradigan ota onamiz ham o'tib ketishdi. Uy уже torlik qilyapti bizga. Odatda o'zi uy kichkinalarga qoladi. E, jim tursan. Unda ayting. Nima deyapsiz? Jim tur. Bolalar urushganidan, talashganidan уже siqilishib qoldik. O'shanga iltimos, uyni bo'shatib qo'ying. Bugunoq. Nima deyapsiz? Adasi, gapirsangizchi, otamiz o'tib ketganda o'zingiz uylantirib joyladingiz, oqibatlari shumi? Jim. Chiqib ketamiz. Sen baxtli yashasang bo'ldi. Yur. Qayerga ketyapsizlar? Kvartira topgan. Shu payt qayerdan kvartira topmoqchisizlar? Voy, ustimizdan kulyapsizmi, o'g'lim? Keyin to'g'ri aytdilar, aka. Ota o'rnida ota bo'ldingiz, uylab, joyladingiz. Keliningiz bilan birga bizni sizlarga shinamgina xonadon sovg'a qilmoqchimiz. Adasi, kalit. Voy. Aka, faqat bitta shart bilan. Jiyanlarimni olib, tez-tez kelib turasiz uyga. Albatta. Ko'cha to'la mashina-ku. Ha? Har kuni kelamiz. Yo'q, aka. O'zingizni shaxsiy mashinangizda kelasiz. Sendan yomonlik chiqmasini bilardim. Qayerga ketyapsiz?